Men shu qizim orqasidan Shunaqa turibman. Hokimni opasiman, boshliqni opasiman deb o'tiribman. Iloyim. O'zimni aldab o'tirib. Iloyim. Xudo rozi bo'lsin, yedirib ichirib bu uylarda o'tkazganiga Xudo rozi bo'lsin Amin. demoqchiman. Hammanglarga rahmat. Kelishmadimi shu bo'yi? Yo'q, kelishgan, kim? Qizingizlar? Yo'q, qizlarim kelgan. Men qizlarimga uylar, xotin kishi o'tiribman, yer olib uylar qilib berdim, mayli. Xudo menga ko'z bilan oyoq bergani uchun ko'rgandirman deb Xudodan minnatdorman. Nimaga shol ko'rib bo'lsam qaydan kirardim degani o'zimni o'zim ulardan xafalikka o'zimni oldim. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Olib kelaymi? Yo'q. Menichi gap tushunishmaydi. O'lib ularni kuygandan ko'ymay kuyganim yaxshi. O'liknikini aytib berib kuyasiz. Tiriknikini ota-onangizga yo opangizga ham ayta olmaysizlar, bolalarimchi. Tiriknikini o'ta yomon. Men bilmadim, ko'rganim yo'q. Haqiqat vijdonimdan aytaman. Men yaxshimanmi? Shu tenglarimdan benasib bo'ldim, yurtimdan benasib bo'ldim deb bolalarni orqasidan bo'ldim. Qo'shnlarim sizdakalar, mundakalar olib ketamiz dedi. Ular ashaga ham o'tkazmadi. Ota-onalaringlarga.